bugun sutsiz oddiy suv bilan blinchik tayyorlaymiz idishga suv quyamiz tuxum solamiz shakar hidsiz o'simlik yog'i bir chimdim tuz solib venchikda yaxshilab aralashtirib olamiz so'ng un solamiz barcha masalliqlar to'liq ro'yxatini videoni tagiga yozib qo'yaman mana silliqqina suyuq xamir bo'ladi yaxshilab qizib turgan silliq tovaga ozginadan xamir quyib ikkala tarafini pishirib olamiz faqat oddiy blinchikdan salgina balandroq olovda pishirasizlar sababi sutsiz oddiy suv bilan tayyorladik shuning uchun blinchiklar qizarishi biroz qiyinroq bo'ladi mana blinchiklarimiz tayyor mana shu xamirdan o'rtacha kattalikdagi o'n o'n bir dona blinchik chiqadi endi issiqligida nutella yoki butun shokolad solib o'rab olamiz va dasturxonga tortamiz ko'rinishi judayam ishtahani ochadigan mazasi esa sutli blinchikdan aslo qolishmaydigan yumshoqqina judayam mazali blinchiklar albatta tayyorlab ko'ring retseptni esa saqlab oling